Qadrli kanalimiz obunachilari, xudo xohlasa, yangi modelimiz keldi sotuvga, dizelli modelimiz. 150 kubali bo'ladi, juda ham chiroyli maxluqimiz. Ko'pchilik so'ragan, bu yil yana takroran yana keldi. Bemalol ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli. Bu yil yangi qo'shimchalar juda ham ko'p qo'shilgan. Birinchi qo'shilishi yangi туманка lar qo'shilgan. Faralar kechlar juda ham chiroyli, zo'r вид beradi. Faralar ko'rasizlar, juda ham yorish просто bomba bo'ladi. Ballonlarimiz yangilangan archa ballonlar qo'yilgan, juda yumshoq bo'ladi. Xo'p, ikkita yoniga yangi кейс lar qo'shilgan, juda ham chiroyli. Bilaman, Balog'uga borishmoqchi bo'lsalaring, uzoq joylarga bormoqchi bo'lsalaring, juda ham zo'r asqatadi. Zarur bo'lmasa, bemalol bo'shatib olib qo'yishlar ham mumkin bo'ladi. Yana bir yangilangan model start stop qo'shilgan, bemalol ko'rishinglar mumkin. Har doim elektron tablo, orqa oldisi tormozlar sistemalari tormoz bo'lib, juda ham chiroyli narsa. Orqalaridan bitta ahamiyat berasizlar, juda ham chiroyli narsa. Orqa faralari ham просто bomba, аварийка lariga аварийка ni juda ham chiroyli qilib, скромный qilib ishlab qo'yilgan. Tormoz berganda tormozlar sistema faralari yonadi, juda ham chiroyli. Orqa motorlarga ahamiyat berasizlar. Zo'r original motorlardan qo'yilgan. Buni benzin minib yurgan akalarimiz juda ham yaxshi tushunishadi. Bularimizni кейс larimiz sal kattalashgan. Bu кейс larni ko'rishinglar mumkin. Kimga yangi 2025 skuterlar zarur bo'lsa, bemalol pastdagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beriladi.